Shular ham so'raganlar. Assalomu alaykum. Kimdan aka bular? Nechi puldan aka bular? Bir juftdanmi bular? Tayyor a? Mo'g'lar nechi pul? Bu aka bu yoshlari bor, ikkalasi. Aha. Bular donasi 3 000 so'm kami bor. Bu bilan oqta yosh ekan. Kattasi 140 000 so'm kami bor. 140 000 tekin nar ekan a? Bu nechi pul? Amadinkalarmi bu? Ular yaponskiy amadinalar, yoshlari. Yaponskiy amadinalar ekan. Nechi puldan bular? Bular 120 000 so'm kami bor. Mo'g'lar nechi puldan ekan aka? Bular aka bu yerda hindchasi bor. Uni 50 000 so'm kami bor. Uni ham arzonroq beramiz. Malado ekan a bular a? Ha, malada. Yo'lda qilib beramiz. Mo'chi, bu tayyormi bu? Bular tayyor. Bular ham 250 000 kami bor. 250 000 kami bor ekan. Nerazmishkalar nechi pul ekan? Bu birovniki aka, bittasi bizniki, bittasi birovniki. Ana narxini To'g'ri. Bu kimdan ekan? Sizlardanmi bular? Qapasi bilan 350 000 ekan. Nechta nar, nechta bola? Bitta nar, bitta bola. Nomer qoldiramizmi aka? 93lik 93lik 398 398 0858. 0858. Uyda ham bor aka? Uyda ham bor aka. Ne? Ular bor sotilsa. To'g'ri. Qora aka, siz nomer qoldirasizmi? Bo'l, kelaversin. Xo'p, bo'ladi.